Kita deganlarga pasqadar o'chasiga, joy darichasiga bir ayting endi. Topgan dunyosini yerga qo'y berib, qiz uzatib, o'g'il uylantirsin. Aytganingiz. Qizlariga sef olsin, o'g'illariga uysa mashina bersin, uylantirsin. Kim aytadi qo'shni? Men aytaman. Aytasiz. Ha ha, mana shu yerda mana odamlar kelish kerak. Nadan, Peterdan, Sochidan odamlar kelish kerak. Shularni kuzatib qo'yib, endi xudo xolib keyin yetaman. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, aziz obunachilarimiz, biz uzoq yaqindan kuzatib yurganlar, mana bugun Volskiy vokzaliga keldik. Mana bu yoqdan ham ko'rsatib qo'ying. Bugun mana Volskiy vokzalidan Rossiyaga qarab 28-may kuni poyezdimiz xudo xohlasa shuncha yurtdoshlarimizni O'zbekistonga yetib qo'yishadi xudo xohlasa. Bugun mana obunachilarimizdan bir jonli ishlar degan bir tema bo'ldi. Rossiyada shunday bir talantli odamlar bor ekan. Shulardan bir jonli efir qilib sizlarni bir havola qilaman degan umiddaman. Bir eshitamiz, videoni oxirigacha kuzatamiz. Bittadan like bosib esingizdan chiqmasin. Boshidan tanishtiraman. Xo'sh, siz qayerdansiz? Marg'ilonlik akamiz ekan. Otingiz nima? Karimjon aka, Marg'ilondan ekan. Mana bular ham obunachimiz. Otingiz nima sizlar? Vodiydan. Vodiydan. Sizniki? Bekxon. Bular ham vodiydan. Siz? Xorazmdan. Bahrom. Xorazm yeridansiz? Xazaras. Xazaras. Sizchi? Bular ham Xazaras. Bog'at bog'atlar, mana bu yerda ham bog'atli bo'ldi. Siyonkacha ham bog'atli bo'ldi. Bo'lib yurasa ko'p o'zi. Qani bir jonli ijrodan eshitasizchi? Aytoring, Oynab yurgan qadam bor. Baxtim ko'rolmagan qancha odam bor. Otasini davrida boy deganlar. Men otamdan boyman chunki otam bor. Izlarimni oylab yurgan qadam bor. Baxtim ko'rolmagan qancha otasini davrida boy deganlar. Men otamdan boyman chunki otam bor. Yig'iladi yurakdagi armonlar. Nafasidan turadi rayhonlar. G'iybat qilsa qilaversin yomonlar. Men otamdan boyman chunki otam bor. Yig'iladi yurakdagi armonlar. Nafasidan o'tiradi rayhonlar. G'iybat qilsa qilaversin yomonlar. Men otamdan boyman chunki otam bor. Men barchadan boyman chunki otam birla onam bor.
Kim koşur kaytadı yana? Koşur kaytadı geldi var mı yana? Koşur kaytadı geldi var mı yana? Gelin be kake. Borama uzun, uzun, uzun. Yakıra var mı kişi gel? Gelin be aşağı gelin aldı gel bir kere. Surxondaryo Qiziriqdan. Qaysi shahardan ketyapsiz? Sarab. Sarab. Rossiyadagilarga tilaklar endi. Ishlab yurganlarga, mana shu qolganlarga. Yo, men hozir o'g'limni kuzatyapman. Aha. O'zim ishlayman. Mayli, siz ishlab yurganlarga o'zingiz tengidagi ayting. Ishlaganlar, ishlab yurganlarga hammasiga sog'lik, omonlik. Hammasi bolachaqasidan oldiga sog' salomat yetib borsin. Topgan dunyosini yerga qo'y berib, qiz uzatib, o'g'il uylantirsin. Aytganingiz. Qizlariga sef olsin, o'g'illariga uysa, mashina bersin, uylantirsin. Rahmat. Elini aldı da yüzü yarım oldu. Nima yaxshi niyatlari bo'lsa, niyatlariga yetsin. Shunaqa maki. Modelik agamiz bir gapirsa, modelikda gapga chechan bo'ladi deydi. Tez-tez. Tiniq-tiniq tez-tez gapiradi deydi. Aytdi. Rossiyada qolganlarga, boshqalarga hammasiga ishlariga omad. Xudo xolasa ketayotganlar ham sog'-salomat uyiga yetib olsa. Bola chaqasini oldiga, yori birodarlarini oldiga. Ota-onasini duosini olib yurishaversin. Shu omadini bersin hammasini. Aytganlaringiz kelsin. Shunaqa o'rtoqlar. Sizchi? Omad tilaymiz. Ketayotganlarga, ishlayotganlarga omad tilaymiz. Islom ota-onasini oldiga bariga bo'lchaqasi bari yetib olsin. Vokzalda problema bo'lmadi. Kvartirada qoldingiz. Yaxshi kunni ko'rishaylik. Sog' bo'ling. Aytganingiz kelsin. Kuzatib turasiz va yangi program xohlasangiz yetkazib turaman sizlarga. Siz qayerdansiz? Qashqadaryodan. Bitta Qashqadaryodan akamizga ham salom bo'lsin. Otingiz nima? Ravshan. Adash ekanimiz mana Ravshan. Qashqadaryodan keldingiz. Nalchikdan kelibdilar. Ayting endi nima deyapti? Ketadigandan keyin Qashqadaryochasiga, Jaydarichasiga bir ayting endi. Hammalaringizga oq yo'l tilayman. Mana shuncha ketib turganlarga oq yo'l tilaymiz. Sog' salomat oilasini bag'riga yetib olsin. Qolganlar ham xudo xohlasa sog' salomat yaxshi pullarni ishlab, orzu niyatlariga erishib, mana shu O'zbekistonga hammasini ketishini tilakdoshmiz. Ha, bu yerda bitta Buxarskiy akalarimiz ham bor ekan. Buxarskiy akalarimiz ham. Assalomu alaykum, xolodak. Yaxshimisiz, sog'chimisiz? Rahmat, o'z yaxshimisiz aka. Ketib sizni uyga. Alhamdulillah, ketamiz. Buxoroliklar uchun. Sog' bo'ling. Biz ana bo'lgach ko'pingina. Ketayotganlarga bir yaxshi tilaklaringiz bo'lsa ayting. Ketayotganlarga oq yo'l. Ularga tinch jamoa yetib olsin, farzandlarining oldiga, ota-onasining oldiga oq yo'l tilayman hammalariga. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakotuh. Sog' bo'ling aka, oq yo'l yaxshi yetib olinglar. Rahmat, rahmat, rahmat aka. Assalomu alaykum yurtdoshlar, yana bir marta mana xorazmlik do'stimiz, otingiz nima edi sizning? Dilmurod. Dilmurod aka bilan mana poyezga ketyaptilar. Shulardan bir kuzatib qo'ygan chiqdik. Ashaddiy obunachilarimizdan biri pastayanda shu boshidan poddeshka qilib turibdilar. Mana xudo xolasa poyezga bilet oldilar. Xudo xolasa 4 kunda tushasizmi, miskinda tushasizmi? Xudo xolasa shu Xorazm territoriyasida tushadilar, qarochi. Shu ketadiganlarga O'zbekiston Rossiyada ishlashga qoladiganlarga bir niyatingiz bo'lsa ayting. Yine şu musafir değil geldi gayet bilgeli geçe tozu tozu borçlarını iş dileyme. Şimdi bir kere söyleyeyim mi? Ne kadar mı işte? Okuyor bu musun? Yakşı itibarın. Tamam değil. Rahmet. Tamam olur. Like. Şuna kadar gelip ortalığa abone olup koyuşunu unutmayın. Hamlarınızı rahmet, hayır, salamat bulayım.